Tracker 2 avtomobiliga 48 tal gaz balon super mega скидка narxida. Gold Avto Gaz o'z ish faoliyatini davom ettirmoqda. Gaz balon установка qilib bo'lingan. Ko'rishingiz mumkin, joy joyida запаска, домкрат, balo battar, go'r yer hammasi kirib ketgan. Полigi ozgina ko'tarilib qolgan bo'lishi mumkin, а так hammasi joyida. Qo'yilgan old qismiga запчасть larni tanishtirib o'tamiz. Keling. Xo'p, блок управления miz Alex Optima Nano блок управления si установка qilindi. Именной иномарка dvigatellar uchun ixtisoslashtirilgan. Tabloda лишний cheklari yonib qolmaydi, xudo xohlasa. Форсунка miz original высокоскоростной Adax форсунка, original Adax reduktorlari va hid chiqarmaslik uchun итальянский шланга lardan foydalanadi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu komplektatsiyani kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz.